Uraman, urushaman, olib qo'yaman deydi, kelib yalinaveradi. Telefonsiz yasholmaydigan bo'lib qolgan deydi. Qo'pol qilib aytganda deydi, zombi bo'lib qolgan. Mana yaqinda bitta bemor keldi, bolasida nevroz bor. Endi man shug'ullanmayman, man bundan so'rayapti, maslahat so'rayapti. Nima qilsam bo'ladi, nima nevrozingiz bor desam, bolam shunaqa mukkasidan telefon ketib qolgan deydi. 9 yoshmi, 8 yosh bolada, olib qo'ysam janjal deydi, uraman, urushaman, olib qo'yaman deydi, kelib yalinaveradi. Oyijon, telefoningizni berib turing, oyijon, mana bunaqa qilaman. Telefonsiz yasholmaydigan bo'lib qolgan deydi. Qo'pol qilib aytganda deydi, zombi bo'lib qolgan. Qarang, mana shu telefon, bu, yana bir marta aytaman, nima beradi bu? Bu bizaga dopamin beradi, qisqa dopamin, maza qiladi. Telefoningiz, videolarni ko'radi, o'yinni ko'rib, qisqa qisqa dopamin. O'sha dopaminga miya o'rganib qoladi va o'sha dopaminni xohlaydi, tushundingizmi? Mana eng yomon narsalardan bittasi, bolalarda telefonga qaramlik paydo bo'ladi. Olib qo'ysangiz, нервничать qilib, baqirib, to'polon qiladi. Agar shunda ham qarshilik qilib tursangiz, yoningizga kelib yalinaveradi, yalinaveradi, yalinaveradi. Buni eng zo'r chorasi bolani постепенно bu narsa, agar shunga o'rganib qolgan bo'lsa, sekin sekin chiqarish kerak. Ya'ni bolani soatli telefonga o'tkazish kerak. Qanaqa? Bo'ldi, bir soat o'ynaysan, keyin darslaringni qilasan, ishlaringni qilasan, keyin yana yarim soatga ruxsat beraman. Bir kunda 2 soat masalan. Keyin uni kamaytirib, 1 soat 50 minut, 1 soat 40 minut, sekin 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 shunaqa qilib telefondan, aksincha, dopaminni boshqacha, сразу sportga berib yuborish kerak. Masalan, bola futbolga boryapti, o'sha yerdan dopamin olishni boshlaydi, sekin telefonni dopamindan uzoqlashadi. Boshqa sport turiga boryapti, stol tennisga boryapti, undan dopamin olishni boshlaydi. Shunaqa qilib telefonni qaramlik dopamindan qutulib, haqiqiy real hayotdan olinadigan dopaminlarni, kerakli dopaminlarni olishni boshlaydi. Mana oddiy tavsiyalardan bittasi.